Assalomu alaykum aziz obunachilar. Beitibor bo'lmang. Iltimos qilaman. Bugun oqqa ko'chirdim aniqrog'i. Talaffuzda xatolar bo'lsa uzr so'rayman. Mavzu shu borada bo'lib qoldi. Sizga ham bildim. Chegarani yopdik, tinmadi tinchim. Qattiq qo'llik bilan yuz xotirdaman. Uyda qoling sizdan bitta o'tinchim. Xalqim sizlar uchun xavotirdaman. Odamning kaftida ingradi olam, uyda qolganingiz eng katta yordam. Jips bo'ling, birlashing, bo'laylik birdan. Xalqim sizlar uchun xavotirdaman. Odamlar keksaydi, yo'lda loy kechib, odamlar keksaydi, turq etmay, cho'chib, sovuq choyimni ham goh puflab ichib, xalqim sizlar uchun xavotirdaman. Qotgan non yesangiz, qotgan non yeyman, avval sizga berib ortgan non yeyman, ertaga Allohga men nima deyman. Xalqim sizlar uchun xavotirdaman. Ey siz maddohvatcha amalparastlar, qabri ham hashamat, qabr parastlar, menga haykal qo'ymang, haykalparastlar. Menga haykal qo'ymang, haykalparastlar. Xalqim sizlar uchun xavotirdaman. 5 million musofir, 5 million qashshoq, asl shifokor kam, asl shifokor kam, hamma yoq mashoq, xalq non berib o'zi yemoqda ushoq. Xalqim sizlar uchun xavotirdaman. Har bir murojaatda ishonch degan o'q, qancha qishloqlarga borolganim yo'q, olis qishloqlarga borolganim yo'q, ko'pchilikdan duo ololganim yo'q. Xalqim sizlar uchun, xalqim sizlarni deb xavotirdaman. Savdogar tarozining to'g'ri emasmi deb qo'ygan rahbarlarim o'g'ri emasmi deb, meni ham ertaga qarg'ashmasmi deb xalqim sizlar uchun xavotirdaman. Unga yetsa puling moyga yetmaydi, dori darmon olsang maosh yetmaydi, bilaman oyliging oyga yetmaydi, otga deb g'amlasang, otga deb g'amlasang toyga yetmaydi. Xalqim sizlarni deb xavotirdaman. Qishning alamini ko'kdan olyapman, necha noinsofni ishdan olyapman, poraxo'rlarni ham bir-bir chopyapman. Xalqim sizlarni deb xavotirdaman. Nogoh tikan kirsa Allohning amri, bir kun to'ladi deb xalqimning sabri, kimnidir o'lmasdan toptalar qabri. Xalqim sizlarni deb xavotirdaman. Xalqni talaganni qamab qutuldik, yo'llar qurolmadik, yamab qutuldik, so'kdik keyin uzr so'rab qutuldik, so'kib keyin uzr so'rab qutuldik. Xalqim sizlarni deb xavotirdaman. Oq xalat kiyib olgan qo'li qonlar ko'p, dil siyoh bo'lgan dili qonlar ko'p, har kim ko'chat ekmas qo'lidagi cho'p. Xalqim sizlarni deb xavotirdaman. Bu shunday dushmanki qurollar yengmas, bu shunday dushmanki qurollar yengmas, qurbonliklar yengmas, millionlar yengmas, intizom tartibli millatni yengmas, intizom tartibli millatni yengmas. Xalqim sizlar uchun xavotirdaman. Mayli yupun qolay tonim bo'lmasin, xizmatingiz qilay tinim bo'lmasin, hech kimning uyida o'lim bo'lmasin, hech kimning uyida o'lim bo'lmasin. Xalqim sizlarni deb xavotirdaman. Yana to'lsin deyman, yana to'lsin deyman masjidga odam, xalqimiz sog' bo'lsin, tinch bo'lsin olam, musofir yurtlarda yurgan bo'zbolam, ey musofir yurtlarda yurgan bo'zbolam. Xalqim sizlarni deb xavotirdaman. Duolar qilaman kaf tortib yuzga, kimdan ham so'rayman Allohdan o'zga, jamiki xalqlarga shu yurtimizga, jamiki xalqlarga shu yurtimizga. Shifo so'rab bering yo Rasululloh, shafqat so'rab bering yo Rasululloh, madad so'rab bering yo Rasululloh. Ummatingiz uchun, ummatingiz uchun xavotirdaman, ummatingiz uchun xavotirdaman. Xalqim, xalqim sizlar uchun xavotirdaman. Xalqim har biringdan xavotirdaman. Assalomu alaykum. Sizlarga mustaqil O'zbekistonimiz xalqini salomatligi yo'lida xizmat qilayotgan oddiy bir shifokor sifatida murojaat qilaman. Bugungi kunda O'zbekistonda tibbiyot va tibbiyot xodimlari achinarli holatga kelib qoldi.
Men tuman poliklinikasida umumiy amaliyot shifokori, tez yordam podstansiyasida navbatchi shifokor hamda shoshilinch tibbiy yordam markazida jarrohlik bo'limida navbatchi shifokor sifatida faoliyat yuritaman. Faoliyatim davomida 1 oy 30 kun, kundan ko'pi bilan 10 kun uyda bo'laman. Uyda vaqtimda na oilam, na farzandlarimga vaqt ajrata olaman va na o'z ustimda ishlashga vaqt bo'ladi. Bugungi kunda O'zbekistondagi deyarli barcha shifokorlar shunday og'ir yuklama ostida faoliyat yuritishayotgani hech kimga sir emas. Shunchaki yuklama ostidagi ishlarning zimmasidagi javobgarlik salmog'ini tasavvur qilgandirsiz. Nega buni yuklama bilan ishlaysan dersiz? Normal jamiyatda ishchining bir stavka kunlik 8 soatlik ish faoliyatiga berilgan oylik maoshga oilasini boqa olishi lozimligini hech kim inkor etmasa kerak. Bizda bir stavka uchun oylik oila tebratib yana o'z malakasi ustida ishlash mumkinmi? Hozirgi kunda O'zbekistonda vrachlarning biz bir stavkasi uchun oyligi 1,5 million so'mni atrofida. Shunday daromad solig'i, yetib borishi bormasligi mavhum bo'lgan pensiya fondi, bir tiyinlik foydasi bo'lmaydigan kasaba uyushma, profsoyuz ishlaganda bundan bunaqa bo'lmasdi menimcha. Elektr energiyasi, gaz, yer solig'i va boshqalarini olsangiz, 800-900 borana 1 million atrofida pul kela qoladi. 1 millionga har kuni 2-3 ming so'mdan maska, antiseptik gel, har 2 oyda bittadan xalat, spisovka kamida 100 ming so'mdan. Kolpochok, tonometr, fenendoskop 200 ming so'm. Konsillariya, telefon aloqa to'lovi, kunlik 20-30 ming so'mlik tushlik, kunlik 30 ming so'm yo'l kira kabi shifokorning o'zi qiladigan xarajatlari hisoblasak, qolgan 1 million ham manfiyga o'tib ketishi hamma tushundi shekilli. Endi shifokorni oilasini kim boqadi? Uni farzandi bog'chaga, maktabga bormaydimi? Shifokor nima uchun va qanday ishlaydiki, oyligi yolg'iz o'zining ayni ish uchun shaxsiy xarajatlarga ham yetmasa? Shu o'rinda rahmatli qiziqchi Hojiboy akaning Amerikada o'rtacha oylik 1,5 ming dollar, xalqimiz shundan 1000 dollarini yeb ichadi, qolgan 500ini nima qiladi bilmayman desa, o'zbek bizda o'rtacha oylik 50 ming so'm, lekin xalqimiz 450 ming so'm xarajat qiladi, qolgan 400 mingni qayerdan oladi bilmayman degandi. Qanchalar haq ekanini beixtiyor yodimga keladi. Bugungi kunda shifokorlar va boshqa tibbiy xodimlari tibbiy kiyimlar, fenendoskop, tonometr uyoqda tursin, hattoki oddiy tibbiyot niqobi bilan ham ta'minlanmagani odamni ajablantiradi. Nima bizning davlatimiz shunchalik zaifmi? Shifokorlar soni respublika bo'yicha atiga 100 ming atrofida bo'lsa, o'zimdan qiyos, ish faoliyatimga 4 yil bo'ldi. Ishga ne maqsad va orzular bilan kelganimni eslab, hozir kulgim keladi. O'qishimniki ming azob bilan bankdan talaba krediti olib, kontrakt to'lab o'qiganman. O'z-o'zimga savol beraman. Hozirgi bozor iqtisodiyoti sharoitida 1 million oylik olish uchun 10 yil umrimni 100 million millionlagan kontrakt pullari to'lab o'tkazdimmi? Talaba kreditini to'laguncha oylik uyga bormay ishlab, ona sutim og'zimga keldi. Ayni karantin kunlarida ham tuman markazidagi ishimga 20 km masofadan qatnab ishlayman. Mashina olishga 3 joyda tunu kun ishlab ham imkon qila olmadim. Ayni damda qishloq avtomobillari ham karantin sababli tuman markaziga kiritilmay qo'ydi. Natijada ishga borish uchun tuman markazidan taksi chaqirishga majbur bo'lyapmiz. Bunga borish qaytish uchun kunlik 70 ming 80 ming so'm atrofida pul sarflayman. Bu holatda qanday ishlab bo'ladi? Qishloqlarda telefon internet aloqasi umuman yo'qligini gapirmasa ham bo'ladi. Bundan tashqari tibbiyot xodimlarining tibbiy ko'rikdan o'tishi o'zimiz shu sohada ishlashimizga qaramasdan pullik bir marta ko'rikdan o'tishimiz bir necha kunlik vaqtni oladigan sarsongganchilikdan tashqari 250 ming so'm 300 ming so'm atrofida qilib qo'yilgan. Ko'pchilik bilmasa kerak, biz shifokorlar yiliga 2 marta majburiy testlardan o'tamiz. Yiliga 2 marta. Agar bu testlardan o'tmasak 5-10 kvota jarima solinadi. Nima, hukumatimiz tomonidan tibbiyot xodimlariga jinoyatchi va fohishalardan ham past nazar bilan qaraladimi? Hatto jinoyatchilar, fohishalar ham spid, gepatit B, gepatit C, RVK, rentgeni tekshiruvlaridan bepul davlat tomonidan o'tkaziladi. Davlatimiz shu xalq salomatligi uchun chumchuq donidek oylikka filni
yükidek mas'uliyat yuklab qo'ygani adolatdan deb o'ylaysizmi? Bugungi og'ir kunlarda hukumat xalq uchun katta ishlar qilayotgani, COVID-19 bilan jangda birinchi safda meditsina xodimlari turgani hech kimga sir emas. Ayniqsa prezidentimizning shaxsiy tashabbusi bilan virus bilan kurashayotgan tibbiy xodimlarga moddiy va ma'naviy rag'bat e'lon qilgani ko'pchilik mediklarga yaxshigina dalda bo'ldi. Aslida bu tashabbus qarorlarni sog'liqni saqlash vazirligidan kutgandik. Lekin bilishimizcha bu qaror har qanday kasal bilan birinchi kontaktda bo'ladigan tez yordam 103 xodimlariga tegishli emas ekan. O'zim shu sohada ishlayotganim uchun bilamanki, ayniqsa hozirgi kunda bizning ish faoliyatimizda xavf har qachongidan ham yuqori, chunki 90% holatda insonlar koronavirusga chalindim deb chaqiruv berishmaydi. Shuning uchun odatiy kiyimda va o'z cho'ntagimizdan sotib olgan arzon sifatsiz doka niqoblarda chaqiruvlarga kirib boryapmiz. Uni ham o'z hisobimizdan, faqatgina chet eldan kelgan aniq bo'lgan yoki virusga chalingan yoki karantindagi odam bilan muloqotda bo'lganlarga maxsus himoya vositasidagi brigadaga yuboriladi kiyimlar. Bizda esa hamon oddiy kiyimlarda xalq holidan xabar olamiz. Misol uchun men oddiy brigadada shifokor, pediatr sifatida sutkada 15-20 tagacha chaqiruvlarga boraman va bu chaqiruvlarning 10tadan ortig'i temperatura yoki yo'tal shikoyatlari bilan chaqirgan bo'ladi. Biz esa deyarli himoyasiz tavakkal qilib shu kasallar bilan kontaktga aloqaga kirishamiz. Shu ko'rsatmasini xudo ko'rsatmasin, shu 10ta reseptor shikoyati bor bemordan kimdadir virus bo'lsa, biz nafaqat uni yuqtirib olamiz va eng yomoni sutka davomida qolgan bemorlarga ham virus tashuvchi bo'lib qolamiz. Qadrli vazir va shu sohaga mas'ul mutasaddilardan iltimos qilaman. Moddiy rag'batlantirish qo'lingizdan kelmasa, hech bo'lmasa sifatli niqob va antiseptik vositalar bilan birlamchi tibbiyot xodimlarini ta'minlab turing. Jangda yutishimizni xohlasangiz, avval bizni qurollantiring. Avval shifokorlarni qurollantiring. Sizga hurmat bilan shifokorlar.